Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli TV huzur görüşler. İstiklal günlük haberlerimizi görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yılgun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünyada buluvatkan gün tertibdeki haberlerine huzurunlağı sunuştuklar içimiz. Kıynamızda dıktanlar ekranımız bolsun. Xitayning xalqaro jamiyatga qaratgan yolg'on tashviqoti ko'paymoqda. Atalmış Şinjan gezinin 30. aprildeki haberde bildirilmişçe, Xitay Ürümçe'de Yeni Zelandiya'ya qaratılgan Atalmış Şinjan Yaxşıcay namlıq maxsus sıllıq pikir almaştırış yığını ötküzgen. Xitayning Şarqi Türkistan'da icra qılıvatqan irqi qırğınçılıq ve insaniyetke karşı cinayeti yığından beri xalqarada ciddi kün tertibke kilişige ägişip, Xitaymo xalqara cemiyetinin közünü boyaşma hıstıda yalgan teşviqatlarını köpe etmekte. Bu qetim Xitay Ürümçe'de Yeni Zelandiya'ya qaratılgan Atalmış Şinjan Yaxşıcay namlıq maxsus bir meydan sıllıq pikir almaştırış yığını ötküzgen. Bildirilishçe bu yalgan teşviqat faaliyetinin Xitayning Yeni Zelandiyada turishliq baş elchixonasi Atalmış Şinjan Uyghur Avtonom rayonidagi Xitayning qo'rchoq amaldorlari birlikte tashkillagan. Atalmış Avtonom rayonlik xalq qurultoyi doimiy komitetining mudiri qo'rchoq amaldor Shavkat Emin yig'inga qatnashib, Sharq Turkistonga aloqador so'ralgan savollarga javob bergan. U so'zda 5 milliondan ortiq xalq turma va lagerlarga solinib, har xil vositalar bilan qiyin qistoqqa elinib Xalq qirilib ketayotgan ichinishlik vaziyatni yoshirib, Xitoyning ko'ni odati bo'yicha yaqindan buyon iqtisod, jamiyat taraqqiyoti va xalq turmushi yaxshilanib, mislsiz muvaffaqiyatlar qo'lga keltirildi. Tangritig'ining janub va shimolida jamiyat muqim, xalq xotirjam yashamoqda. Xoshal-xuram ishlaydigan yaxshi vaziyat barliqqa keldi deb bildirilgan. Yig'indi yana atalmish Shinjan yaxshi joy nomli yasalma tashviqot filmi qo'yilgan bo'lib, Atalmış Avtonom rayonlik xalq hukumatining axborot bayonotchisi ve aloqador amaldorlar, atalmış dini zatlar Yeni Zelandiya tarafining Sharq Turkistonning vaziyat ahvoli, dini e'tiqod erkinlik ahvoli qatorliklar haqida so'ralgan savollarga yolg'on isbot bergan. Kuzatuvchilar Xitoyning yaqindan beri Sharq Turkiston masalasida qo'sh o'lcham qo'llanib, bir tarafdan yolg'on tashviqat qilish orqali xalqaro jamiyatni Sharq Turkistonni ziyorat qilishga taklif qilganligini Yana bir tarafdan ziyorat qilish talabini o'ttirg'i qo'ygan kishilik huquq organlari va davlatlarga har xil shartlarni qo'yib ziyorat qilishga ruxsat qilmaganligini, Xitoyning bu qilmishining xalqaro jamiyatni ahmoq qilishdan boshqa narsa emasligini bildirishmoqda. Xitoy BDT xavfsizlik kengashining raislik vazifasini o'tkazib oldi. Fransiya avazining 2-maydagi xabarida bildirilishicha Xitoy BDT xavfsizlik kengashining bu oylik raislik vazifasini o'tkazib olgan. Xabarda qayd qilinishicha kishilar Xitoy xavfsizlik kengashining bu navbatlik raislik vazifasini o'tkazib olsa, bu bunodan foydalanib ko'p qatlamda o'zining ta'sirini oshirdi deb qaragan. Chunki Xitoy o'zi davomlashtirib kelayotgan kishilik huquqni asos qilib, boshqa davlatlarning ichki ishlari va siyosatiga aralashishga qarishtirish tashabbusini davomliq kuchaytirishi mumkin ekan. Bildirilishicha Burma krizisini hal qilish masalasida Yevropa tarafini umidsizlantiradigan ishlar ko'p ko'rilgan. Burma krizisi to'g'risida xavfsizlik kengashining bir qancha qarori o'tirg'i qo'yilgan bo'lsa-mu, biroq Rossiya va Xitoyning harakati sababli xavfsizlik kengashi Burmadagi harbiy siyosiy o'zgarishlarni ayblay olmagan va Burma harbiy hokimiyatiga qaratilgan jazoni ijro qilolmagan. Yana bir tarafdan Xitoy virus yuqumiga qarshi vaksina diplomatiyasini kuchaytirgan bo'lib, Afrikadagi 35 davlatga vaksina yetkazgan. Ma'lum bo'lgandek, BDT xavfsizlik kengashida 15 a'zo bor bo'lib, buning ichida 5 doimiy a'zo va 10 doimiy bo'lmagan a'zo bor. Mazkur davlatlar xavfsizlik kengashining raislik vazifasini navbat bilan o'taydi. Xitoy bu qatim Vietnamdan navbatchilik raislik vazifasini o'tkazib olgan bo'lib, Xitoy raislik vazifasini xalqaro vaziyat davolg'ish ichida turgan Burmada yuz bergan harbiy siyosiy o'zgarishdan keyingi krizis qatmal holatga tushib qolgan Xitoy virusi yuqumi o'xshash bo'lmagan darajada tarqalayotgan ishlarning hammasi navbatchi raisning hal qilishini kutib turgan bir paytda ustiga olgan. Shvetsiya parlamentida Uyg'ur masalasi muzokara qilindi. Riksdagen to'rining 30 apreldagi xabarida bildirilishicha Shvetsiya parlamentida Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik haqida munozara o'tkazildi. Xabarda qayd qilinishicha 2 hafta ilgari Shvetsiya Xristian Demokratlar partiyasining parlament a'zosi Lars Adaktusson Shvetsiya tashqi ishlar ministri Anna Lindeden Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoiy qilmishi masalasi haqida savol so'ragan. Bildirilishicha bu muzokara yig'ini tashqi ishlar ministri Anna Lindening parlament a'zosi Larishning savoliga javob berish uchun o'rinlashtirilgan. Muzokara yig'ini 30 aprel juma kuni Shvetsiya parlamentida o'tkazilgan.
Yig'inda Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik terror siyosati maxsus muzokara qilingan. Ma'lum bo'lishicha, yig'inda tashqi ishlar ministri Uyg'urlarga qilingan ziyonkashlikni Amerika, Kanada va Gollandiya hal qilgan usulda irqiy qirg'inchilik deb qaror qilishga tayyormi? Ministr Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan jinoiy qilmishlarga qarshi qanday harakat qo'llanmoqchi qatorliq muhim masalalar munozara qilingan. Kuzatuvchilar Shvetsiya parlamenti Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan bostirish, qirg'in qilish orqali insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilish masalasi haqida aniq bir qaror ololmagan bo'lsa-mu, biroq Sharq Turkiston masalasining parlamentda muzokara qilinishining Xitoyga nisbatan besim bo'lganligini bildirishmoqda. Xitoy axborot va so'z erkinligining ashaddiy dushmani deb ataldi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, 3 may dunyo axborot erkinligi kunida Xitoy axborot va so'z erkinligining ashaddiy dushmani deb atalgan. Xabarda qayd qilinishicha, bugun 3 may Birlashgan Davlatlar tashkiloti yo'l qo'ygan dunyo axborot erkinligi kuni tabriklanadigan bir kun bo'lib, bu yil dunyo axborot erkinligi kunining yo'lga qo'yilganiga 30 yil bo'lgan. Bu yillik xotirlash temasi uchurni jamoat farovonligi deb qarayli deb bekitilgan bo'lib, Xitoyning mayli o'z ichidagi yoki chet ellik jurnalistlarni cheklash qilmishdiri bugungi axborot erkinligini xotirlash kunida numus qilarlik darajada ekan. Ismini oshkorlashni xohlamagan bir yuqori darajalik Xitoy jurnalist Amerika ovozi muxbirining ziyoratini qabul qilib, Xitoyning axborot erkinligi kunini xotirlash bilan munosabati yo'q. Chunki Xitoyning axborot erkinligiga baho berish numus qilarlik bir ish degan. Uning oshkorlashicha Xitoyning so'z erkinligini qattiq kontrol qilishiga egishib, siyosiy muhit qattiq nacharlashgan. Nurg'un muxbirlar jazoga uchrashdan qo'rqib sukut qilgan. Garchi ular tam atlash detali VPN orqali Twitter yoki Facebook qatorliq ijtimoiy aloqa vositalarini ko'ra oladigan bo'lsa-mu, ammo ular sezgir temalar va navbatdagi voqealar haqida oz uchur qoldirdi ekan. O'tgan 6-7 yil ichida Xitoyda tekshirish xarakteridagi chuqur mazmunli dokument berish bo'shligi azlab ketgan. Xitoy haqida tafsili dokument e'lon qilgan yoki Xitoyni nazorat qilishda ching turgan bir qancha muxbir saqchilarning parokandachiligiga yoki qo'lga ilishiga duch kelgan. Xitoyning bu qilmishi nurg'un kishilarni qo'rqitgan bo'lib, muxbirlarmo sukutni tanlagan. Ma'lum bo'lishicha, axborot chambiriki tashkiloti Xitoydan muxbirlarni qo'g'dash uchun axborot qonunini yo'lga qo'yishni talab qilgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy uzun yillardan buyon axborot sohasining talabiga hech qanday javob qaytarmagan. Xitoy axborot sohasining taraqqiyoti Xitoy kompartiyasi yaxshi ko'rgan xabarga markazlashgan bo'lib, Xitoy amaldorlari nimani xohlasa shuni qila oladigan holatga kelgan. Avstraliya Xitoy shirkatiga ijaraga berilgan portni qaytarib olishni o'ylashmoqda. Amerika ovozining 3 maydagi xabarida bildirilishicha, Avstraliya hukumatı Xitoy shirkatiga 99 yillik ijaraga bergan Darwin portiga aloqador tekshirishni boshlagan bo'lib, portni qaytarib olishni o'ylashgan. Sydney atigalik esining xabar qilishicha, Avstraliya davlat mudofaa amaldorlari Xitoy Landbridge guruhi ishlatayotgan bu muhim portni davlat bexatarligini ko'zda tutib qaytarib olish yoki qaytarmaslik haqida tekshirish boshlagan. Bildirilishicha, Avstraliya hukumatı o'tgan yili chet el mablag' solish qonuniga zo'r o'zgartirish kiritib, chet ellik mablag' solg'uvchilarning davlat bexatarligiga ziyon yetkazish ahvolini tekshirishni kuchaytirgan. Oldingi hafta bosh minister Morrison agar davlat bexatarlik xavfiga chetishlik bo'lsa, ijaraga berishga qarshi tadbir qo'llanadiganligini aytgan edi. Ma'lum bo'lishicha, Avstraliya shimoliy rayoni Darwin Avstraliyaning muhim harbiy bazasi va shimoliy dengiz qirg'og'idagi charlash kemalari bazasi Shunaqla Amerika askarlarining Avstraliyada turishliq bazasi ekan. 2015 yili Avstraliya shimoliy rayon hukumatı Xitoy Landbridge guruhi bilan 400 million dollarlik kelishim hosil qilgan. Xitoy armiyasi bilan quyuq munosabati bor bu shirkatga Darwin porti 99 yillik ijaraga berilgan. Ayni vaqtdagi Amerika prezidenti Barack Obama Canberraning Amerikaga bu savdoni oldin uqtirmaganligidan norozi ekanligini bildirgan. 4-ayning 22-chi kuni Avstraliya Victoria shtati bilan Xitoy o'rtasida bir balvoq bir yo'l plan doirasi ichida hosil qilingan ikki kelishimning bekor qilinganligini e'lon qilgan edi. Navbatda Avstraliya bilan Xitoyning munosabati intayin jiddiy holatda turmoqda. Yetti davlat guruhining tashqi ishlar ministrlari yig'ini Londonda boshlandi. Amerika ovozining bugungi xabarida bildirilishicha, Amerika tashqi ishlar ministri Antony Blinken 2 may Londonga yetib kelib, G7 tashqi ishlar ministrlari yig'iniga qatnashdi. Yig'inning asosliq temasi Xitoy va Rossiyaning xiristiri va Iranning yadro masalasi va Shimoliy Koreya masalasi bo'ldi.
Xabarda qeyd qilinishicha, Blinken uchrashuvda Yaponiya, Koreya, Beruniy, Hindiston va Hindi Tinch okean rayonidagi boshqa davlatlarning tashqi ishlar ministrlari, shuningdek Angliya tashqi ishlar ministri Dominic Raab bilan ko'rishgan ekan. Angliya tashqi ishlar ishxonasining oshkorlashicha, Raabning Blinken bilan ko'rishish temalarining biri Xitoy ekan. Amerika tashqi ishlar ministrligi payshanba kuni e'lon qilgan bayonotda bildirilishicha, Xitoy va Rossiyaning xalqaro kishilik huquq ahdinomasidagi va'dasini o'rindimaganligiga qarshi Amerika bilan Angliya keskin harakatga o'tib, Xitoy bilan Rossiyani to'lam to'lashga qistimoqchi bo'lgan. Bayonotda Angliya dengiz armiyasining Amerika armiyasi bilan birga harakat qilib, ikki davlatning birlashma jang qilish iqtidorini namoyon qildiganligi, Amerika bilan Angliyaning Hindi Tinch okean rayonining tinchligi va muqimligini o'rtaq amalga oshirish uchun qilgan va'dasini ishqa oshirganligi bildirilgan. Ma'lum bo'lishicha, Xon jamiyati dengiz armiyasi oldingi oyda ayol podsha Elizabet Aviamatga zarb berish qismi tunji yarishari xarakterlik o'rinlashtirishining May ayida boshlanganligini e'lon qilgan. Ayni vaqtda aviamatga zarb berish qismining Yaponiya, Koreya, Hindiston va Singapurga bordiganligini e'lon qilgan. Angliya davlat mudofaa ministrligining bildirishicha, bu o'rinlashtirish Hindi Tinch okean rayonidagi mudofaa sherikchilik munosabatini kuchaytirgan bo'lib, Angliyaning bu rayonda uzoqqa cho'zilgan mudofaa va bexatarlik tadbiri o'rnatishga va'da bergan. Turkiyaning yerlik havo mudofaa tizimlari xizmatga kirishga boshlandi. Turkiya Jumhuriyati Davlat Mudofaa Sanoati idorasi boshlig'i Ismoil Demir Turkiya havo mudofaa tizimining rolini joriy qildirishga boshlaganligini aytdi. Ismoil Demir Turkiya radio televiziya idorasi TRT kanaliga bergan bayonotida Azerbayjon bilan bo'lgan aloqaning do'stlik va qarindoshlik muhitida davom qilayotganligini ta'kidlagan. U Qorabog' harakati jarayonida shuni ko'rib yotdiki, Azerbayjonning ona yurtini ishg'oldan qutuldirish uchun necha yil bo'yicha suhbat ustuli atrofida ko'rsatgan tirishchanligining bekorga ketishi, natijasiz qilishi, orqadan ishni o'zi hal qilib, zimmalarini qaytirib olish yo'lida namoyon qilgan qobiliyatlar va mahsulotlar intayin muhim o'rinni egalladi dedi. Demir Azerbayjonning amaliy maydonda iqtidorini namoyon qilgan, o'zgarish paydo qilgan barliq turk mahsulotlariga qiziqayotganligini aytdi. Harakat jarayonida hosil qilingan tajriba saboqlar bilan birlikda texnik kuchlik bo'lish uchun har ikki davlatning tayyor bo'lishi kerakligini bildirgan Demir, yerlik havo mudofaa tizimining ishga kirishtirilganligini, turkumlab ishlab chiqarishning boshlanganligini va ularning yetkazib berildiganligini qayd qildi. Qirg'iziston-Tojikiston chegarasidagi qurolli to'qnashuvda qazo qilganlarning soni 49 kishiga yetdi. Qirg'iziston-Tojikiston chegarasida 29-aprelda yuz bergan qurolli to'qnashuvda qazo qilganlarning umumiy soni 49 kishiga yetdi. Qirg'iziston Sahiya va Ijtimoiy taraqqiyot ishlari ministrligi Batkan rayonida 29-aprelda yuz bergan qurolli to'qnashuvda qazo qilgan Qirg'iziston fuqarolari sonining 34 kishiga va yaralanganlar sonining 173 kishiga yetganligini e'lon qildi. Tojikiston taratqulari to'qnashuvda qazo qilgan Tojikiston fuqarolari sonining 15 ga yetganligini, hayotidan ayrilganlardan 7 nafarining askar ekanligini e'lon qildi. Tojikiston taratqulari dastlabki qurolli to'qnashuvda 90 ga yaqin Tojikiston fuqarosining yaralanganligini xabar qilgan edi. Qirg'iziston-Tojikiston chegarasida suv taqsimlash to'rini kontrol qilish masalasida jiddiylik yuz bergan va 29-aprelda ikki davlat chegara mudofaa qismlarining masalaga aralashishi bilan to'qnash chiqqan edi. To'qnashuvda nurg'un uy, davlat binosi va xizmat o'rinlari ziyonga uchragan edi. Ikki davlatning diplomatiya ministrlarining muzokaralashi natijasida taraflarning ilgirki o'rinlarga chekinishi, masalaning muzokara orqali hal qilinishi va urush to'xtatish to'g'risida kelishim hosil qilingan edi. Yana bir tarafdan Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarov Qirg'iziston-Tojikiston chegarasidagi to'qnashuv sababidan uy makonlaridan ayrilgan 27 mingdan ortiq fuqaroni yurtiga qaytishga chaqirdi. Japarov 1 may hosil qilingan Qirg'iziston-Tojikiston urush to'xtatish kelishimidan keyin ommaga xitob qilib, "Men har bir oilani qudrat quloqlarga quloq solmay, to'ralg'ularga qaytishga chaqiraman", dedi. Prezident Japarov vaqalar jarayonida buzg'unchilikka uchragan va o't qo'yib etilgan uylarning davlat tomonidan remont qilinadiganligini va'da qildi. Aloqador amaldorlar rayon vaziyatining kontrol ostida ekanligini bildirdi. Amerika va NATO askarlari Afg'onistondan chekinishga boshlandi. Amerika Qo'shma Shtatlari va Shimoliy Atlantik Aktiv Tashkiloti askarlari 1 may Afg'onistondan chekinishga boshlandi. Afg'onistonda turishliq 2500 dan 3000 atrofidagi Amerika askarlari bilan taxminan 7000 NATO askari 1 maydan boshlab tadrijiy holda davlatdan ayrilishga boshlandi.
Amerika Qoşma Ştatları Prezidenti Joe Biden 15 aprel günü elan kılgan bayanatıda 1 mayda çekiniş baskıçının başlandığalıqını Afganistan'nın işgali kılınışının hatırı günü bolgan 11 sentabirden burun barlıq kısımlarının çekinip bolıdığalıqını uxturgan idi. Amerika ve Şimali Atlantik Ekti Təşkilatı kısımları 11 sentabir hücumlarının cevapkarı dəb qaralgan Əl-Qaidi Təşkilatı əzalarını yuşurgalıqı ve himayi kılgallıqını ilgiri sürüp 2001 yılı 7 oktabr günü Afganistan'ı işgal kılgan idi. Amerika Qoşma Ştatlarının Brown Üniversitesi işgı kürüştürgen uruş çıkımları layısı dairesindeki təxminlerge qarğanda 20 yıllık uruş üçün 2 trilyon dolardan artıq pul xəşlengen. Amerika Qoşma Ştatlarının 2442 əskeri ölgen, 20666 əskeri yarlanğan uruş çeryanıda 1144 NATO xadimi hayatıdan ayrılgan. Yeni bir tarafdan Taliban Amerikanı 1 mayğaça Afganistan'dan əskerlerini çekindirmek 2018 yıllık Doha kelişimine xilaflık kılganlığı bilen ayıbladı ve Amerika'ya karşı kaytırma hareket elip veriş bilen agahlandırdı. Qatar'ın paytaxtı Doha'da aylarca devamlaşkan müzakirlerdenken Taliban bilen Amerika otursa da 2018 yılı makullanğan kelişimge asasen barlıq çet el kısımları 1 mayğaça Afganistan'dan ayrılışı kerek idi. Xabarda qeyd qilinishicha, Amerikaning Afganistanning janubidagi harbiy bazasi joylashgan Qandahar aerodromiga raketa hujumi elib berilgan. Afganistondagi Amerika qismlari bayonotchisi Sony Leggett hujumda hech kishining yaralanmaganligini aytgan. Milliy biz chekingandan keyin Afganiston hukumatı qiyinchilikka duch kelishi mumkin dedi. Amerika armiyasi bosh shtab boshlig'i general Mark Milley Amerika askarlari chekingandan keyin Afganistan hükümetinin naçar akıbetlerine duçar buluşunun mümkünlükini etti. General Mark Milley Birleşme Haber Agentliği'ne bayanat verip, Afganistan bihatırlı kısımlarının əslahalarının tuluk ve yakşı mənşik körgeliğini ama halkaranın kolluşu bulmayı durup, Taliban'ın kılğısı hücumlarına takabül duruşu tayar işgeliğini eyt almaydıqalıqını qeyd kıldı. Kabul hükümeti bilen Talibanlarının siyasi yarış ihtimallıqının mubarlıqı işaret kılgan Milley, bundaq bolgan taqdirde endişe qılınıwatqan keng kölemlik içki uruşunun aldını alğılı bolıdığanlığını ta'kidledi. Amerika'da ayal saqçılar yağlıq artıp xizmet qıla alaydı. Amerika'nın Yeni Jersey ştatığa qarashlıq New York şehirde Müslüman ayal saqçılar yağlıq artıp xizmet qıla alaydıgan boldı. New York şehri Amevi Bihaterlik direktori Brian O'Hara muhbirlarını kütüveliş yığınıda oxşaşmağan itiqatlarını hürmetleydiğallıqını bildirip, bu karar insanların itiqatlarına hürmet kıldığallıqımızını əməli namayan kılışımızga yardım berdi, dedi. Yığında New York şehir başlıqı Ras Barakamu New York Saqçı İdarısının memleketi Müslümanlar ve sihlarının itiqatlarının təqazası süpitede sakal koyuşuğu ruhsat kılgan Tunci İdarı işkallikini əskerdi. Şehirde yağlıq artıp hizmet kılışı ruhsat beriş kararı da bir Müslüman ayal saqçının sunuğan talepinin ünümlük rol oynağallıqı uxturuldu. Şundaqla New Jersey ştati Patterson şehirde mi 2019 yılı tünce Palestinlik Amerikalıq ayal ve hijablanğan saqçı bulu süpti bilen tarihi tosaqını buzgan Serin Tamimi Hanım, saqçı mektepte etrat başlıqı hem ciddi davalaş texniki bulu şeriyanda kürsetken hizmetleri ve aktif ülgü bolğallıqı bilen mükafatlanğan idi. Tamimi'nin muvaffakiyeti Müslümanlara karşı bir tarafıma karış, bulup mu hijablandığanlar hakkında kayıplaşkan selbi karışlar künsürü küçüvetkan peyitki doğru gelgen idi. New York şehirde mi 2016 yılı sakçı ve başka devlet organlarda işleydiğen seyhlerinin itikadlarının təqazası süpüde sakal koşuğa ve selli yögüşüge ruhsat berilip, şu caydaki seyhlerinin kızgın alıkışıga erişken idi. Hürmetli televizyon görüşler, şunaqlı bugünkü haberlerimiz müşahede ahırlaştı. Ətki haberimizi görüşkü şahslarına Cenab-ı Allah tapşırımız. Şunaqlı program ahırda ekran arxısındaki barlı xizmet aşırmağa köptün köp rahmet etimin. Selamu aleykum ve rahmetullah.